Shu desangizlar, uyimga mehmon chaqirjoqman, lekin divanlarimni ahvoli inoba ahvol bo'lib yotibdi. Nishatarimni bilmadimdan toza proga telefon etdim. Bir zamonda yetib keldilar. Assalomu alaykum. Toza Proda mebellar tozalamaga keldik. Assalomu alaykum. Gelin gelin, yaxshi geldingizlarmi deb kutib olib ichana girizdim. Uya girishsam, iyomdan chaqqonlashib ishlarni boshlab beribdilar. Shu desangizlar, bir ovqata qarab bo'lincham 4 dona divonimni ajoyib etib yuvibdilar. Katta rahmat Toza Proga dedim. Shunga bahri dilim ochilib ketdi. Ana endi mehmonlarimni chaqirtirsam ham uyatli bo'lib qolinman dedim. Keyin bola masa ne degan uydan mazali his kelib turibdi opa deb hazzatib o'tirib o'ynab, kulib so'yindilar. Mani o'zimni ku so'yinganimni aytmasam ham bo'laveradi. Toza Proga yana bir marta rahmat deb qolaman. Shuning ekan hammangizga shu Toza Proni tavsiya etgan bo'ladi edim. Химчистка deysizlarmi, kovrilaringizni, g'ollaringizni yuvdirjakmisizlar, mebellaringizni hamma talaba javob beradi. Ishlarina 5 ketdim. Ana endi bolalarim ham katta bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, uyim чистый bo'lib, mebellarim top-toza bo'ldi. Ana endi yilda hech bo'lmanda 1 yoki 2 marta Toza Proga murojaat etsam ham bo'laveradi ekan. Toza Pro. Uyingizdan ajoyib hidlar taralib turishi uchun va tozalik bo'lib turishi uchun men sizlarga albatta Toza Proni tavsiya etgan bo'lar edim.